Bismillahirrahmanirrahim. Sura Baqara nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ular g'ayibga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ular sana nazil qilingan kitobga, sendin ilgirki payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga ishonadi va oxiratga shaksiz ishonadi. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ani shular Parvardigorining to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Innallazina kafaru sawa'un alayhim a andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi. Khatamallohu ala qulubihim va ala sam'ihim وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlab etgan. Iymonning nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardalangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Kişiler arasında Allah'a ve ahiret günüge işendik degüçüler var. Hakikatte ular işenmeydi. Yani ağzıda işendik degeni bilen köңlüde işenmeydi. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ular Allah'ni ve müminlerini aldamakçı boludu. Hakikatte ular tuymasdan özlerini aldaydı. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxira qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Ularga yer yüzüde bozgunçılık qilmanglar deyilse, biz ıslah qilguvchilarmiz deydi. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Bilinglar ki, ular haqiqatan bozgunchilardir, lekin buni o'zlari tuymaydi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Ularga, yani munofiqlarga iymon etgan kishilardek, yani sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iymon etinglar deyilsa, biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshash iymon etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlari ahmoqlar, lekin buni ular to'ymaydi. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Ular müminler bilen uçraşqanida biz iman etdik deyişidi. Şayatulları, yani munofiq katta boshliqlari bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan bildimiz. Faqat tilimizning uchidala iymon etib qo'yib, mo'minlarni masxira qilamiz deydi. Allohu yastahzi'u bihim va yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Masxira qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular kemir qilgan holda yurishidi. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Ani shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Ular go'yoki kechida sinish va yorug'lik elish uchun o't yaqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yoritganda, Alloh ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Ular gazdir. Yani gaz anlamagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Yani gacha so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Yani ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Yoki ular zulmatlik, guldirmamlik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan. Go'yo chaqmoq so'qib etib, o'lib ketishdan qo'rqib, quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Alloh kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Alloh xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Alloh haqiqatan
her narsiga qodirdir. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah sizlarga zeminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Amdi Allohga sherik keltirmanglar. Holbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib turibsizlar. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan shaklansanglar, Qur'onga o'xshash biror so'rini maydonga chiqarib beqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Agar mundaq qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'u bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَةٍ رِّزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِن قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok juptilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَّا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Allah haqiqatan pasha va uningdinmi kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi.
mo'minlar bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kofirlar bo'lsa, Alloh bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Alloh bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni ozdirdi. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Fasıqlar Allah va'da olgandan keyin bergen va'dasini buzudi. Allah ulashqa buyurgan shay'ini o'zib qo'ydi. Ya'ni sili rahim qilmaydi. Yer yuzida buzuqchilik qiladi. Ani shular ziyon tortquchilardir. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Allah'ni qandoqmi inkor qilasizlar ki, jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida abi ma'ni edinglar. Keyin ajilinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah yer yüzüdeki hamma narsani sizlarning foydalanishinglari uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilguchidir. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Öz vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rin bosar yoritaman dedi. Farishtalar yer yuzida buzuqchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan. Holbuki biz bo'lsak seni pok deb madhiylaymiz, muqaddas deb madhiylaymiz dedi. Allah men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Allah bütün şeylerinin namlarını Adem'ge öğretti. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga Odamga qaraganda biz haqliq deydigan qarishinglarda rostchil bo'lsanglar, bu shaylarning nomlarini menga aytib beringlar dedi. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Farishtalar, seni bütün kamchiliklardan pok deb tonuymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan
sen hammini bilgichidursan, hikmat bilan ish qilg'uchidursan, dedi. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah, ey odam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin, dedi. Odam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chog'da Allah, men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni haqiqatan bilib turman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turman demaganmidim, dedi. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Öz vaqtida farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Takabburlik qildi. U kafirlardan bo'lib ketdi. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Biz Odamga, ey Odam, sen xotunun, ya'ni Havvo bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xolig'ininglarcha kang tosha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilg'uvchilardan bo'lib qolasizlar, dedik. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Şeytan u ikkisini teyildirdi. Ya'ni man'i qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turvatgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvoga, Iblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajringlar to'shqicha yerlishinglar va ne'matlardan bahramand bo'linglar, dedik. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Ya'ni gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Allah uning tavbasini qabul qildi. Allah haqiqatan tavbini bakmi qabul qilg'uchidir. Bandalariga nihoyatda mehribondir. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Ularga, hamminglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga agashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi, dedik. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Kafirlar
va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ey İsrail avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon aytish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Menmu sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilli qo'rqinglar. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. من نازل qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setivatmanglar. Mangla taqvodorlik qilinglar. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Haqni batilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Namozni ado qilinglar. Zakotni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan billa ruku qilinglar. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Kishilarni yaxshi ishqa buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Holbuki sizlar kitob, ya'ni Tavrotni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rquvchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysung'uvchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigorga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ey İsrail avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan. Ular, ya'ni kafirlar va gunohkor bandalar yordamga erisholmaydigan kundan qo'rqinglar. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ
وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. Öz vaqtida sizlarni qattiq qiynag'an, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishq selish uchun tirik qoldirgan Fir'avn guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Öz vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkizdik va Fir'avn guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Öz vaqtida Musaga 40 kecha kutgandan keyin Tavratni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afo qildik. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Öz vaqtida sizlarni hidoyat topsun deb Musaga haqni botildan ayirg'uvchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Öz vaqtida Musa öz qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinmaganlar, cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyatda mehribondir. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Öz vaqtida ey Musa, Allah'ni ochiq ko'rmigacha sana hargiz ishonmaymiz dedinglar-da. Sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bödünini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi.
وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَّغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. Öz vaqtida Musa orqali ajdodlaringlarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xolig'ininglarcha kang tosha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz, gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohinglarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmi ortiq savob beramiz dedik. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Zulm qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartirdi. Zulm qilg'uvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Öz vaqtida Musa öz qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga oson bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Alloh bergan rizqdan yanglar va ichinglar, yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَىٰ بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُم مَّا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Öz vaqtida Sino çölüde taranjibin ve bödünü bilanla ozuqlanayotganinglarda sizlar, "Ey Musa, biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zeminning ko'ktatlaridan tarxamak, samsaq, yesimuq va piyozlarni o'stirib bersin" dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar. Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bödünidan ortiq ko'ramsizlar. Birer shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshqanliklari tufaylidan bo'ldi. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ven-nasârâ ve's-sâbi'în
وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Şübhisiz ki müminler, Yahudiler, Nasaralar arasıdın ve periştilerge, yıldızlarga çokunğucular arasıdın Allah'a, ahiret günüge iman keltirgen ve yaxşı emellerini kılgallar, Perverdigarının qeşida öz əcridin bəhrəmən boludu. Ularga ahirette korkunç ve gəm qayğı yoktur. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Öz vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan ve tur teg'ini ustunlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qelishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavrotga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Şuningdan keyin bergen va'danglardan yüz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Oranglardaki shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Uni, yani ularga berilgan bu jazoni zamondoshları ve keyinkileri üçün ibret, taqvodorlar üçün vaz nasihat qildik. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Öz vaqtida Musa öz qavmiga Allah haqiqatan sizlarni bir koli bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxiri qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxiri qilg'uvchilardan bo'lib qelishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilgin ki bizga qandoq kali ishkanligini bayon qilsin dedi. Musa Allah uni qerimi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilgin ki bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdi ki Allah haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ishkanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikka ishlatilgan kalimi yoki samritish uchun beqilgan kalimi. Bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz dedi. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Musa, Allah onun yer haydab, ekin soğurup köndürülgen bolmaslıqını, becirim, alısı yok, yani rengide seriqliqdan başqa rang yok buluşini eytdi, dedi. Ular, əmdi toluq bayan qıldın, dedi. Ular, kalını tepip gelip boğuzledi. Ular, sual sora vergellikten, bunu uğurlayalmığılı tas qaldı. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Öz vaqtida sizlar bir kishini o'ldirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlig'ichudir. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Sizlarga Musa orqaliq dedikki, kalının bir parçası bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni eytib beradi. Allah o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildiradi. Sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatadi. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Ey Yahudilar cemaati! Şuningdan keyin, ya'ni şalliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qaytib ketdi. Toshdak yoki toshdimi qattiq qaytib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib, orasidan suv chiqadiganlarimi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilaridan do'milab tushadiganlarimi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa, yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Ey müminler cemaati! Davetinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا
وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ular müminler bilen uçraşqanlarida iman eytdik deydi. Bir bilen yalğız joyda tepishqanlarida Parvardigoringlar qeshida müminler sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Allah sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavrotdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar, buni tushunmamsizlar deydi. أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Yahudilar özlerinin yoşurun ve aşkarı işlerini Allah'ның bilip turduğallıqını bilmeydi. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Onlarning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni o'qimaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilan ish qiladi. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan deguchilarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavrotni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Bunun bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Ular bizni do'zax o'ti sanoqliq kunlarni ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunday qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi. Yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degin. بَلَى مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. İman etqan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. Öz vaqtida
Biz İsrail avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishqa, kishilarga yaxshi so'z qilishqa, namoz o'tashga, zakot berishga ahdi oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. Öz vaqtida bir-biringlarning qeynini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtlaringlardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahdi olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Keyin sizlar ahdini buzib bir-biringlarni o'ltirdinglar. İşçinglardan bir turkum kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Albuki ularni yurtlaridan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ltirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'rsizlar-u, ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavrotning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shundoq qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Ani shular oxiratni berib dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yeniklatilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Şek şübhisiz ki biz Musa'ga kitap, yani Tevrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, yani Jibril bilan yo'lladik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa elib kelsa,
takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Yana bir qism payg'ambarlarni o'ldirdinglar. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Ular dillarimiz perdelengen dedi. Undaq emas. Ularning kufri sabablik Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iymon etadiganlar nihoyat oz. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ularga Allah tarafından ulardaki kitap, Tevratni tasdiqlaydigan kitap, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. Ilgari ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib, kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tevratda süpti bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tuganchisini inkor qilgan yahudiylarga la'nat qildi. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarlikni xohlagan bandisiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni iymonini kufriga setishi ajab yomon ishdir. Ular ustiga g'azabga tegishlik bo'ldi. Kofirlar xorlig'icha azobga duchor bo'ladi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Ularga Allah nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nazil qilingan kitobga, ya'ni Tevratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilg'uchidir. Ularga sizlar Tevratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ldirdinglar degin. وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur teg'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن
كنتم مؤمنين. Öz vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tegini ustinglarga tiklidik va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillariga Mo'zayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Mo'zayga cho'qinishga buyurmaydi degan. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qayshida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degan. وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Ular qilgan yomon amallari sabablik o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilguchidir. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ 1000 سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Şübihisiz ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qololmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turg'uchidir. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Aytqinki, Jibrилga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirkini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga beshorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadi ekan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Allah kafirlarni dushman tutadi. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Şek şübhisizki sana biz roşan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Her qachon ular birer ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ
الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Ularga Allah tarafından qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek, Allohning kitobini, ya'ni Tavrotni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavrotning so'zlariga amal qilmaydi. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Ular Sulaymanning padişahlık zamanidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlarga agashdi. Sulayman sehrgar bo'lg'ini va sehr o'g'inish bilan kofir bo'lg'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'g'itib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut, Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'g'itdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kofir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'g'atmaydi. Ular bu ikkisidan xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudiylar Tavrotni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsaning, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ey mo'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq selinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Alloh o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Alloh cho'ng fazil egisidir.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Qandoqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki shuningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Ular, yani Yahudiler, ilgari Musa'dan sual so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan sual so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimki iymonini kufriga tegizsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkora bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilguncha ularni afv qilinglar va kechiringlar. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Va aqimus solata va atuz zakah va ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu indalloh innalloha bima ta'maluna basir. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsizlar. Alloh haqiqatan qilgan amalinglarni ko'rib turg'uchidir. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar degan. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Undaq emas. Kimki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdi ekan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladi ekan, u Parvardigorining dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarning Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavrotni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni Arab mushriklarimi ular degandek dedi. Alloh qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqaradi. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah'ның məscidlərdə Allah'ның namının yad qılınışını tosqan və ularını vayron qilishqa uringanlardanmı zolim kishi bormi? Məscidlərə ularning faqat qo'rqqan holda kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Məşriqmi, məğribmi, ya'ni bütün yeryüzü Allah'nındır. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allah'ның tarafi. Ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblasidir. Allah'ның mag'firati haqiqatan kengdir. Allah hammani bilguchidir. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَل لَّهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allah'ның balası var deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zemindagi narsalarning hammasi Allah'ningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Badi'us samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah osmonlar va zeminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Bilmaydiganlar, yani Quraysh kafirleri Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlariga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Biz seni haqiqatan mo'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kofirlarni do'zax azobidan ogohlantiruvchi qilib, haq din bilan avatdiq. Sen ahli do'zax, ya'ni kofirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. وَلَن تَرْضَى عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Sen Yahudiler ve Nasaralarının dinine kirmigiçe, ular senden hergizmi razı bolmaydı. Ey Muhammed, ularga eytkin ki, toğru yol fakat Allah'ның yoludur. Sana ilim kelgendin keyin, yani pakitlik hakikat sana aşkarı bolgandın keyin, eğer sen ularning nafsi xoyishlarga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmi bo'lmaydi, madadkormi bo'lmaydi. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Biz ata qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ya bani İsrail zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. Ey İsrail avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidiyasi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Öz vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Alloh uningga: "Seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman" dedi. İbrahim: "Mening bir qism avlodimni peshvo qilsang" dedi. Allah, mening peshvo qilish ahdamga zolimlar, ya'ni kofirlar erisholmaydi dedi. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Öz vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va omon joy qilib berdik. Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. Ibrohim bilan Ismoilga o'yimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilg'uvchilar, e'tikobda o'ltirg'uvchilar, ruku qilg'uvchilar, sajda qilg'uvchilar uchun pok tutishni buyurdik. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Öz vaqtida İbrahim: "Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani
tinch shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Alloh kofir bo'lgan odamni rizqdan ozgina muddat, ya'ni hayotligida bahramand qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat? وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Öz vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning o'lini qo'pirib yetib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyetimizni bilib turg'utsan. رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uvchisan, nihoyat mehribonsan. رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib beradigan, kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan dedi. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Öz vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu dinini, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar. Ya'ni iymoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتُ إِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي قَالُوا نَعْبُدُ إِلَٰهَكَ وَإِلَٰهَ آبَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ إِلَٰهًا وَاحِدًا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan, "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular, "Sening ilohing va ota-bovlaring Ibrohim, Ismoil, Ishoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilg'uchimiz" dedi. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amalinglarning savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz Ibrohimning islomga uyg'un diniga agishimiz. U mushriklardan emas edi degan. آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Eytinglar ki, Allah'a iman ettik. Bizga nozil qilingan vahiyga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubqa va ularning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan Tavrotga, Isoga berilgan Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Agar ular, ya'ni ahli kitob, sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatli bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Allah sana kupayidir. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hiyli mikrini bilib turg'uchidir. Sibghatalloh va man ahsanu minallohi sibghatan va nahnu lahu abidun. Allohning dinida chin turinglar. Allohning dinidan yaxshi kimning dini bor? Biz Allohga ibodat qilguvchilarmiz. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Biz bilan Alloh to'g'riliq munozirlashamsizlar. Holbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degan. Am taquluna inna Ibrohima va Ismoila va Ishaqa va Yaquba wal asbat kanu hudan aw nasara. Qul أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Yoki İbrahim, İsmail, İshaq, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsalar, aytqinki, ularning qaysi dinda ishkanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Alloh obdan bilamdi. Qo'lida Alloh nozil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim bor? Alloh sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Tilka ummatun qad khalat
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bazı ahmaq kishilar ularni, ya'ni payg'ambar alayhissalom bilan mo'minlarni qarab kelayotgan qiblasidan, ya'ni Baytul Muqaddasdan nima yuz o'rgizgandu deydi. Ey Muhammad, aytqinki, mashriq va mag'rib, ya'ni hamma taraf Allohningdir. Alloh xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Shuningdek, ya'ni sizlarni islomga hidoyat qilgandek kishilarga, ya'ni o'tganki ummatlarga shohid bo'lishinglar uchun va payg'ambarning sizlarga shohid bo'lishi uchun biz sizlarni yaxshi ummat qildik. Sen yuz keltirib kelayotgan tarafni, ya'ni Baytul Muqaddasni qibla qilganligimiz payg'ambarga agashganlarni osiylik qilganlardan, ya'ni murtad bo'lib ketganlardan ayrı velişimiz üçüllü idi. Allah hidayet kılganlardan başkalarga bu, yani kıblının özgertilişi hakikaten iğirdir. Allah sizlerinin imanınlarını, yani ilgiri Baytul Muqaddasga qarab okugan namazınlarını bekar kılıp etmeydi. Allah kişilerge hakikaten mehribandır, nahayeti köyümçandır. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Biz senin Kabe kıblan buluşunu tilep, qayta osmanga qarıgallıqını körüp turuvatımız. Seni çokum sen yaxtırdıgan kıbligi yüzlendirimiz. Namazda yüzünni Mescidi Haram tarafki kılgın. Ey müminler, qayerdi bolmanglar, namazda yüzünlarni Mescidi Haram tarafki kılınlar. Hakikaten kitap berilgenler, yani Yahudiler ve Nasaralar, bunun, yani kıblının Kabe'ge özgertilişinin Perverdigarı tarafından kelgen hakikat işkellikini çokum bilidi. Allah ularının kılmışıdın gafil emas. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Kitap berilgenlerge barcı delilini keltirsen mu? Ular senin kıblenge boysunmaydı. Sen mu
ularning qiblisiga bo'ysunmaysan. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar ham o'zaro bir-birining qiblisiga bo'ysunmaydi. Sana ilm, ya'ni vahiy kelgandan keyin mubodo ularning nafsi xohishlariga bo'ysunsang, u chaqda sen cho'qim zulm qilganlardan bo'lasan. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Biz kitap berganlar, ya'ni Yahudilar bilan Nasaralar uni, ya'ni payg'ambarni o'z o'g'illarini to'nigandek to'niydi. Ularning bir firqasi shubhisizki haqiqatni bilib turib yoshirdi. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Haqiqat Allah tarafidan kelgandir. Hargiz shak keltirguchilardan bo'lmag'in. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Har ümmetning yüz keltirdigan tarafi, ya'ni qiblisi bor. Ey mo'minlar, yaxshi amallarni qilishga oldiranglar. Qayerda bo'lmanglar, qiyomat kuni Allah hammanglarni hisob uchun yig'idi. Allah haqiqatan hamma narsaga qodirdir. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Qayerdan safarga chiqmag'in, namozingda yuzingni Masjidi Haram, ya'ni Ka'ba tarafga qilgin. Bu haqiqatan Parvardigoring tarafidan kelgan haqiqatdir. Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Kishilar, ya'ni Yahudilar va mushriklarga sizlarga qarshi dalil isbot bo'lmasligi uchun, ey Muhammad, safar qilishga qayerdan chiqmag'in, namozingda yuzingni Masjidi Haram tarafga qilgin. Ey mo'minlar, sizlarmi qayerda bo'lmanglar, namozinglarda yuzinglarni Masjidi Haram tarafga qilinglar. Faqat ularning ichidagi zulm qilg'uvchilarla qiblining o'zgarganligini sizlarga qarshi dalil qilib oladi. Ular, ya'ni zolimlardan qo'rqmanglar. Mening amrimni tutish bilan mendan qo'rqinglar. Qiblini o'zgartishga amr qilishim sizlarga bergan ne'matimni kamolatga yetkazishim uchun va to'g'ri yo'lda bo'lishinglar uchundir. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Shuningdek, ya'ni sizlarga bergan ne'matimni kamolatga yetkazganimdek, o'z ishinglardan sizlarga bizning oyatlarimizni tilovat qilib beradigan, sizlarni mushriklik va gunohdan pok qiladigan, sizlarga kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni diniy ahkomlarni o'rgatadigan, sizlarga bilmaganlaringlarni bildiradigan bir payg'ambar avatdik. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Meni toat ibodat bilan yod etinglar. Meni yod etsanglar, menmu sizlarni savob berish bilan, mag'firat qilish bilan yod etaman. Menga shukr qilinglar. Noshukrlik qilmanglar.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ey müminler, sabr orqali va namoz orqali yordam tilanglar. Allah haqiqatan sabr qilguvchilar bilan billadir. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Allah'ның yolida öldürülgenlerini, yani şehitlerini ölüp demanglar. Belki ular tirikdir. Lekin sizlar bunu sezmeysizlar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Biz sizlarni bir az qo'rqinch bilan, bir az qahatchilik bilan va mollaringlarga, jonlaringlarga, bolalaringlarga, ziroatlaringlarga yetadigan ziyon bilan cho'qim sinaymiz. Beshiga kelgan musibat, ziyon zahmatlarga sabr qilguvchilarga jannat bilan xush xabar bergin. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ularga birer musibat kelgan chog'da ular biz albatta Allohning igidorchiligidamiz, ya'ni Allohning bandalarimiz. Cho'qim Allohning dargohiga qaytimiz deydi. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ani shular Parvardigorining mag'firati va rahmatiga erishguchilardir. Ani shular hidoyat topquchilardir. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Safa bilan Marva haqiqatan Allohning dinining alomatlaridir. Haj qilgan yoki umra qilgan odam ularning orasida sa'iy qilsa hech bak yo'q. Kimki o'z ixtiyori bilan biror yaxshilik qiladigan, Alloh uning mukofotini beradi. Alloh albatta shukrning mukofotini berguchidir. Alloh hammani bilguchidir. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Bu kitapta, yani Tevrat'ta kishilarga to'g'ri yo'lni aniq bayon qilganimizdan keyin biz nozil qilgan Muhammad alayhissalomning rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan ro'shan dalillarni va to'g'ri yo'lni yo'shirdiganlarga Alloh la'nat qiladi, ya'ni rahmatidan yiroq qiladi. La'nat qilguvchilar, ya'ni farishtalar va mu'minlarmi ularga la'nat qiladi. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Faqat tavba qilganlar, amalini tuzatganlar, Yahudilarning Tavrat ahkomlaridan yo'shirganlarini bayon qilganlarla buningdan mustasno. Ani shularning tavbasini qabul qilaman. Men tavbani bakmi qabul qilguvchidurman. Nihoyat mehribondurman. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Şübhisizki kafir bulup kafir peti ölgenler var. Ani şular çokum
Allohning, farishtalarning va insonlarning hammasining la'natiga uchraydi. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenikletilmaydi. Ularga beriladigan azob kechiktirilmaydi. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huvar rahmanur rahim. Sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U nihoyatda shafqatlidir, nihoyatda mehribondir. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashishida, kishilarga foydali narsalarni ilib, dengizda uzib yurgan kemalarda, Alloh bulutdan yog'dirib bergan, o'lgan zaminni tirildiradigan yomg'irda, yer yuziga tarqitib etgan hayvonotlarda, shamol yo'nalishlarining o'zgarib turishida, osmon zamin orasida bo'ysundirilgan bulutlarda, tushunadigan kishilar uchun albatta Allohning birligini ko'rsatadigan dalillar bordir. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Bazı odamlar Allohdan g'ayrilarni, ya'ni butlarni Allohga sherik qilib oladi. Ularni mo'minlarning Allohni do'st tutqinidek do'st tutadi. Ya'ni ulug'laydi va ularga bo'ysunadi. Mo'minlar Allohni hammadan bak do'st tutquchilardir. Zolimlar qiyomat kuni o'zlariga tayyorlangan azobni ko'rgan chaqda butun kuch-quvvatning Allohga mansub ishkanligini va Allohning azobining qattiq ishkanligini koshki bilsa edi, dunyoda Allohga sherik keltirganliklariga haddidan ziyoda pushaymon qiladi. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Ayni vaqtda agash turguchilar azobni ko'rib, agash kuchilardan ada juda bo'ladi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uziladi. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Agash kuchilar, koshki bizlarga dunyoga qaytishqa bo'lsa edi. Ular bizdan ada juda bo'lgandek, bizmi ulardan ada juda bo'latdik deydi. Alloh ularga yomon ishlarining hasrat bo'lganligini mushundoq ko'rsatdi. Ular do'zaxdan chiqmaydi. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ey insonlar, yer yuzidagi
halol, pokiz narsalardan yanglar. Shaytonning yo'llariga ergashmanglar. Chunki shayton sizlarga ochiq dushmandir. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Shayton sizlarni haqiqatan yomonliklarga, qabih gunohlarga va Alloh nomidan, yolg'ondan Allah sizlarga halol qilgan narsalarni harom deb va harom qilgan narsalarni halol deb sizlar bilmaydigan narsalarni aytishga buyuruydi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Her qachon ularga, yani müşriklarga Allah nazil qilgan narsiga, yani Allah payg'ambarga nazil qilgan vahiyga, Qur'onga agishinglar deyilsa, ular yo'q, ota-bovlarimizdan qolgan dinga agishimiz deyishidi. Ota-bovlari hech narsani tushunmagan va to'g'ri yo'lda bo'lmagan tursa, yana ularga agishamdi. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Kafirlarni hidoyatga da'vat qilguvchi xuddi ma'nosini tushunmay, tavushini va nidonini anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Kafirlar haqni anglashdan g'asdir, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vaz nasihatni tushunmaydi. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Ey müminler! Biz sizlarni rizqlandırgan halal narsalardan yanglar. Agar Alloh qili ibodat qiladigan bo'lsanglar, Allohga, ya'ni Allohning haddi hisobsiz ne'matlariga shukr qilinglar. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Allah sizlarga o'zi o'lib qolgan hayvonni, qonni, cho'shqi go'shini, Allohdan g'ayrining, ya'ni butlarning nomi aytilib bo'g'izlangan hayvonni yeyishni harom qildi. Kimki o'z ixtiyoricha emas, ilojsizlikdan yuqorqi harom qilingan narsalardan hayotini saqlab qolgudak yesa, uningga hech gunoh bo'lmaydi. Haqiqatan Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Allah kitapta, yani Tevrat'ta nazil qilgan narsalarni yoshirdigan va uni ozg'ini pulga sotadiganlarning qorniga yegini faqat o'tdir. Chunki ularning yegan shu harom meli ularni do'zaxga elib boradi. Qiyomat kuni Allah ularni xushal qiladigan so'z qilmaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular
qattiq azobga duchor bo'ladi. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Ani shular hidoyatni gumrohlikqa, mag'firatni azobga, ya'ni jannatni do'zaxga tegishdi. Ular do'zax azobiga nima degan chidamliq? ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Bu qattiq azob shuning uchunki Allah haqiqatan haq kitobni, Tavrotni nozil qildi. Ular Tavrotdagi narsalarni yoshirdi va o'zgartib etdi. Kitob to'g'risida ixtilof qilguvchilar cho'nqur nizodadir. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Sizlarning kun chiqqan va kun potgan tarafga yuz keltirishinglarning o'zila yaxshi amalga yotmaydi. Balki Allohga, oxirat kuniga, farishtalarga, kitobga, ya'ni Alloh nozil qilgan kitoblarga, payg'ambarlarga iymon keltirish, Allohni so'yish yuzisidan xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga, ya'ni pul milidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, soillarga va qullarning ozodlikka erishishiga pul mol yordam berish, namoz o'qish, zakot berish, ahdiga vafo qilish, yo'qsizlikqa, kasallikka va Allohning yo'lida qilingan urushqa bardoshlik berish yaxshi amalga kiradi. Ani shular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega kishilar iymonida rostchil odamlardir. Ani shular taqvodor odamlardir. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ey müminler! Öldürülgenler üçün qisas elish sizlarga farz qilindi. Hör odam üçün hör odamdin. Qul üçün quldin. Ayol üçün ayoldin qisas elinadi. Qotil üçün dini qerindishi tarafidan bir narsa kechirim qilinsa, ya'ni o'ldirilguchining egisi qotildan diyat elishga rozi bo'lib qisas elishdan voz kechsa, u jinoyatchidan diyatni chiroyliqcha talab qilishi lozim. Jinoyatchimu diyatni yaxshilikcha, ya'ni kechiktirmasdan, kemaytvatmasdan to'liq berishi lozim. Bu hukm Parvardigoringlar tarafidan sizlarga berilgan yenikletishdir va rahmatdir. Shuningdan keyin, ya'ni diyatni qabul qilgandan keyin chekidan eshib ketgan, ya'ni qotilni o'ldirgan odam qattiq azobga duchor bo'ladi.
وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey aql egalari, sizlarga qissosda hayotlik bor. Ya'ni kishi birovni o'ldirgan taqdirda o'zining o'ldiriladiganligini bilsa, u odam o'ldirishdan yonidi. Shuning bilan uning o'zimi, u o'ldirmoqchi bo'lgan odammi o'lishdan saqlanib qoladi. Nohaq qon to'kishdan saqlanishinglar uchun qisos yo'lga qo'yildi. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Agar sizlardan biraylan o'lish oldida ko'p mol qoldirsa, uning ota-onasiga va xish aqribolariga odillik bilan vasiyat qilishi taqvodorlarning o'tashga tegishlik burchi sifatida farz qilindi. فَمَنْ بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Vasiyatni anlagandan keyin kimki uni o'zgartiradigan, uning gunohi o'zgartganlarga yuklanadi. Alloh haqiqatan hammani anglab turg'uchidir, hammani bilib turg'uchidir. فَمَنْ خَافَ مِنْ مُوصٍ جَنَفًا أَوْ إِثْمًا فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Kimki vasiyat qilg'uchining savalligi yoki qasdan noto'g'ri qilganligini bilib, ularning, ya'ni vasiyat qilg'uchilar bilan vasiyat qiling'uchilarning orasini tuzab qo'ysa, uningga hech gunoh bo'lmaydi. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey müminler! Günahlardan saklanışınlar üçün sizlerden ilgirkilerge, yani ilgirki ümmetlerge roza farz kılıngandak sizlerge mu Ramazan rozası farz kılındı. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Bu farz kılıngan roza sanıqlıq küllerdir. Sizlerden kimki kesel yoki safar üstüde bulup roza tutmagan bolsa, tutmagan küllerini, yani qazasını başka küllerde tutsun. Rozini qeyrilik yoki acizlik tüpeylidin mushaqqat bilan oran tutadigan kishilar tutmasa, kulliki uchun bir miskin to'yg'idek tamoq fidya berishi lozim. Kimki fidyini belgilangan miqdordan ortiq bersa, bu o'zi uchun yaxshidir. Agar bilsanglar, roza tutish sizlar uchun eg'iz ochiq yurishdan va fidya berishdan yaxshidir. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ramazan oyida Qur'on nozil bo'lishga boshladi. Qur'on insonlarga yetakchidir. Hidoyat qilguvchi va haq bilan nohaqni ayirguvchi ro'shan oyatlardir. Sizlardan kimki Ramazon oyida hozir bo'lsa, Ramazon ro'zasini tutsin. Kimki kesal yoki safar ustida, ya'ni musofir bo'lib tutmagan bo'lsa, tutmagan kunlar uchun boshqa kunlarda tutsin. Alloh sizlarga osonlikni xohlaydi. Tasdiqni xohlamaydi. Og'zinglar ochiq yurgan kunlarning qazosini qilish bilan Ramazon ro'zasining sonini to'ldirishinglarni, sizlarni hidoyat qilganligiga Allohni ulug'lashinglarni, uning in'omlariga shukr qilishinglarni xohlaydi. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Mening bandalarim senden men to'g'riliq so'rasa, ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Ya'ni ularning ahvolini, so'zlarini bilib turaman. Menga duo qilsa, men duo qilguvchining duosini ijobat qilaman. Ular to'g'ri yo'l tepish uchun mening da'vatimni qabul qilsin va menga iymon etsin. Ya'ni hamisha iymon bilan bo'lsin. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Ro'za kechalarida ayollaringlarga yaqinchilik qilish sizlarga halol qilindi. Ular sizlar uchun kiyimdir. Ya'ni ular sizlarga orilishib yashaydi va kiyim badanga yepishgandek yepishidi. Sizlarmi ular uchun kiyimsizlar. Ya'ni sizlarmi ularga orilishib yashaysizlar va kiyim badanga yepishgandek yepishsizlar. Alloh o'zinglarni oldiganliklaringlarni, ya'ni ro'za kechasi yaqinchilik qilganinglarni bildi. Alloh tavbanglarni qabul qildi. Sizlarni afu qildi. Endi ularga, ya'ni ayollaringlarga yaqinchilik qilinglar. Alloh sizlarga taqdir qilgan narsani, ya'ni farzandni talab qilinglar, toki tongning oq yepi qora yepidan ayrilganga, ya'ni tong yo'rganga qadar yanglar, ishchinglar. Ondan kech kirgicha ro'za tutinglar. Sizlar masjidda e'tikofda o'ltirgan cheg'inglarda kunduz bo'lsin, kecha bo'lsin, ularga yaqinchilik qilmanglar. Ani shular Alloh belgilagan chegirlardir. Ya'ni man'i qilgan ishlardir. Uningga yaqinlashmanglar. Kishilarning harom qilingan ishlardan saqlanishlari uchun Alloh oyatlarini ularga mushundoq bayon qiladi. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Bir-biringlarning mollarini nohaq yevalmanglar. Bilib turib, kishilarning bir qism mollarini zulm bilan yevilish uchun hokimlarga pora bermanglar. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ey Muhammed, senden yeni çıkan ay, yani ayının kiçik çıkıp çoğuyduğallığı, ondan kiçiklaydıqallığı toğruluq soruşudu. Ularga aytqin ki, u kishilarning tirikchilik, savdo setiq, muomala, ro'za tutish, eg'iz echish qatorliq ishlarning va hajning vaqtlarini hisoblashi uchundir. Jahiliyat davrida qilganinglardek, ehromdagi cheg'inglarda uylarning orqasidan to'shik echib kirish yaxshilikqa yotmaydi. Allohning amriga muxolif ish qilishdan qo'rqqan odam yaxshi amal egisidir. Ehromdagi cheg'inglarda odatdagidek uylarning darvozalaridan kiringlar. Baxtga erishishinglar uchun Allohga taqvodorlik qilinglar. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Sizlarga urush ochgan odamlarga qarshi Alloh yo'lida jihad qilinglar. Tajovuz qilmanglar. Tajovuz qilg'uvchilarni Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. Ularni, yani mushriklarni, ular haramda bo'lsin, boshqa yerda bo'lsin, urush haram qilingan oylarda bo'lsin, uchratgan yerda o'ltiringlar. Sizlarni yurtinglardan, yani Makkadan chiqarib etgandek, sizlarmu ularni yurtidan chiqarib etinglar. Ziyonkashlik qilish urushdanmi yomondir. Toki ular o'zlari urush ochmag'icha Masjidi Haram atrofida ular bilan urush qilmanglar. Agar ular Masjidi Haram atrofida o'zlari urush ochsa, ularni o'ltiraveringlar. Kofirlarning jazosi shundoq bo'ladi. فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Agar ular urushni to'xtatsa, sizlarmi urushdan qo'l yig'inglar. Alloh tavba qilguvchilarga haqiqatan mag'firat qilguvchidir. Nihoyatda mehribondir. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Toki ziyonkashlik tugigan va Allohning dini yo'lga qo'yilganga qadar ular bilan urushinglar. Agar ular urushni to'xtatsa, zulm qilguvchilardan boshqalarga dushmanlik qilishga bo'lmaydi. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Urush haram qilingan oy, urush haram qilingan oyga tangdir. Ya'ni urush haram qilingan oylarda dushmaninglar sizlarga cheqilsa, shu oylarda sizlarmi ularga cheqilsanglar bo'ladi. Hurmati saqlanishga tegishli narsalar tang barobardir. Ya'ni hurmati saqlanishga tegishli narsalarni boshqalar dafsanda qilsa, intiqom elish yuzasidan sizlarmi ularni dafsanda qilsanglar hech yomoni yo'q. Birov sizlarga qanchalik cheqilgan bo'lsa, sizlarmi uningga shunchalik cheqilinglar. Allohga taqvodorlik qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan billadir. وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Allah'ның yolida pul mal sarf qilinglar. O'zinglarni halokatga tashlamanglar. Ihson qilinglar. Ihson qilguvchilarni Alloh haqiqatan do'st tutadi. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Haj bilan umrani Alloh uchun to'liq o'rinlanglar. Agar dushman yoki kasallik sababidan hajni yoki umrani ado qilishda to'sqinlikka uchrarsanglar, u holda nima o'ng'ay bo'lsa, ya'ni to'ga, kala, qo'ydan nimani topa olsanglar, shuni qurbonlik qilinglar. Qurbonlik qilinadigan mol joyiga, ya'ni belgilangan joyiga yetmagicha beshinglarni tushirmanglar. Sizlardan kimki kesal, ya'ni chechini tushirsa ziyon qiladigan kesal yoki beshida illat, ya'ni bosh og'riqi, pitqi o'xshashlar bo'lib, beshini tushirsa fidya qilish yuzasidan 3 kun ro'za tutsin yoki 6 miskinga 3 sa sadiqa bersin yoki biror mol qurbonlik qilsin. Aminlikda bo'lgan chig'inglarda oranglardan umra qilgandan keyin haj qilishdan bahramand bo'lgan odam, ya'ni hajdan burun umra qilib tamomlagan odam nima o'ng'ay bo'lsa, shuni qurbonlik qilsin. Puli yo'qlikdan yoki qurbonlik mol yo'qligidan qurbonlik mol topolmagan odam haj jarayonida 3 kun ro'za tutsin. Hajdan qaytgandan keyin 7 kun ro'za tutsin. Uning hammasi 10 kun bo'ladi. Mana bu, ya'ni umra qilgan odamga qurbonlik qilish lozimligi yoki ro'za tutish haqidagi hukm Masjidi Haram doirasida, ya'ni haramda o'ltirishlik bo'lmagan kishilar uchundir. Allohga taqvodorlik qilinglar. Bilinglarki, Allohning azobi qattiqdir. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Haj vaqti ma'lum bir qancha oydir. Ya'ni Shavvol, Zulqa'da oylari va Zulhajja oyining 10 kunidir. Bu oylarda haj qilishni niyat qilgan, ya'ni ihrom bog'lagan odamning jinsiy aloqa qilishi, gunoh qilishi va janjal qilishi man'i qilinadi. Sizlar qandoqligi yaxshi amalni qilsanglar, Alloh uni bilib turadi. Oxiratlikinglar uchun zot rahila elvilinglar. Eng yaxshi zot rahila taqvodorlikdir. Ey aql egalari, menga taqvodorlik qilinglar. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Parvardigoringlardan haj mavsumida tijorat va boshqa ovqat orqali
rizq talab qilsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Arafatdan qaytgan cheg'inglarda, Mash'ari haramda, ya'ni Muzdalifada Allohni yod etinglar. Alloh sizlarni hidoyat qilganligi uchun uni yod etinglar. Ilgari sizlar haqiqatan gumroh edinglar. Ya'ni Alloh sizlarni hidoyat qilishdan ilgari gumrohlar qatorida edinglar. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Ondan keyin sizlar Arafatdan kishilar qaytgan joy bilan qaytinglar. Allohdan mag'firat talab qilinglar. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Nihoyat mehribondir. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Sizlar hajga oid ibodatlarni ado qilgandan keyin Allohni bo'lsa, ota-bovanglarni tahrirlanib yod etgandek yoki uningdan ziyoda yod etinglar. Ba'zi kishilar: "Ey Parvardigorimiz, bizga nasibimizni bu dunyoda bergin" deydi. Halbuki uningga oxiratda yaxshilikdan hech nasibi yo'qdir. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ba'zi kishilar: Parvardigorimiz, bizga dunyoda yaxshilik ato qilgin, oxiratdimi yaxshilik ato qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ani shular o'zlari qilgan amallarining mo'l mevasini ko'rdi. Allohning hisob elishi tezdir. Ya'ni shuncha ko'p xaloyiqdan qisqa vaqt ichida hisob elib bo'ladi. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Sanaqliq kunlarda, ya'ni tashriq kunlarida Allohni yod etinglar. Ya'ni namozlaringlarning oxirida takbir aytinglar. Minodan oldirab 2 kunda qaytgan odamga hech gunoh bo'lmaydi. Ta'xir qilib qaytgan odamga hech gunoh bo'lmaydi. Yuqorqi ahkamlar taqvodorlik qilib hajni to'liq ado qilmoqchi bo'lgan odam uchundir. Allohdan qo'rqinglar. Bilinglarki, sizlar hisob uchun Allohning dargohiga yig'ilasizlar. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Ey Muhammad, kishilar orasida shundoq odam borki, uning dunyo tirikchiligi to'g'risidagi so'zi seni qiziqtiradi, lekin u yolg'onchi munofiqdir. U dilidagi narsaga, ya'ni dili boshqa, tili boshqa emasligiga Allohni guvoh qiladi. Halbuki u sana va sana agashkuchilarga ashaddiy dushmandir. Ko'rinishda u shirin so'z orqali dindor qiyofatga kirib oladi. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ. O huzurundan qaytgandan keyin zaminda buzuqchilik qilish uchun va ziroatlarni, hayvonotlarni halok qilish uchun tirishadi.
uning buzg'unchiligi amalda insonlarni halok qilish uchundir. Chunki ziroatlarsiz va hayvonotlarsiz insonlarning yashay olishi mumkin emas. Alloh buzuqchilikni yoqtirmaydi. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ. Uningga vaz nasihat qilinib, yomon so'z harakatlaringdan qaytib, Allohdan qo'rqin deyilsa, g'ururi uningga gunoh yuklaydi. Ya'ni haqdan takabburlik bilan bosh tortib, pishni pasatda teximi azvaylaydi. Uningga jahannam yetarlikdir. Jahannam nihoyatda yomon joydir. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Ba'zi kishilar borki, ular Allohning rizosi uchun jinini pido qiladi. Qilgan amali bilan faqat Allohning roziligini tilaydi. Alloh bandalariga to'liq marhamatlikdir. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ey müminler! İslam diniga butunlay kiringlar. Yani İslam dininin bütün ahkamlariga boysuninglar. Ba'zi ahkamlariga amal qilib, ba'zi ahkamlarini tark etmanglar. Shaytonning yo'llariga va ig'vosiga agashmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan oshkora dushmandir. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Sizlarga islom dinining haqligini ko'rsatadigan ro'shan dalillar kelgandan keyin to'g'ri yo'ldan teyib ketsanglar, bilinglarki, sizlar jazolanisizlar. Chunki Alloh g'olibdir. Ya'ni sizlardan intiqom elishdan ojiz emasdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. Ular, ya'ni islomga kirishni tark etganlar, faqat Allohning qiyomat kuni xaloyiqning orasida hukm chiqarish uchun bulut parchalari ichida kelishini, farishtalarning kelishini va xaloyiqning orasida hukm chiqarilib, bir guruh jannati, bir guruh do'zaxiy bo'lib ayrilish bilan xaloyiqning ishining tutishini kutamdi. Bandalarning hamma ishi Allohga qaytariladi. سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Ey Muhammed! İsrail avlodidan so'rag'in ki, biz ularga ne kadar ko'p ro'shan dalillarni ato qildik. Kimki Allohning ne'matiga erishgandan keyin uni kufrlik qilib o'zgartib etsa, Alloh uningga azob qiladi. Allohning azobi haqiqatan qattiqdir. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Kafirlarga dünya tirikçiliki chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni ular dunyoning shahvatlariga, ne'matlariga maftun bo'ladi. Mo'minlarni masxira qiladi. Holbuki qiyomat kuni taqvodorlar ulardan daraja jihatda ustun turadi. Alloh xohlagan kishiga hisobsiz rizq beradi.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. İnsanlar dastlabda bir ümmet, yani haq dindi idi. Keyin ularning ba'zisi iymon etib, ba'zisi iymon etmay ixtilof qilishdi. Alloh mo'minlarga jannat bilan xushxabar berguvchi, kuffarlarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdi. Alloh kishilarning ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqarish uchun ularga haq kitobni nozil qildi. Faqat kitob berilgan kishilarla o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro hasad qilishib, ya'ni kofirlar mo'minlarga hasad qilib, kitob to'g'risida ixtilof qilishdi. Alloh o'z irodasi bo'yicha mo'minlarni ular, ya'ni gumrohlar ixtilof qilishgan haqiqatga hidoyat qildi. Alloh xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Sizlar texi ilgirkilar uchirgan külpatlarga uchirmay turib, jannatga kirishni o'ylamsalar, sizlardan ilgiri o'tgan mo'minlar eg'irchiliklarga, külpatlarga uchirgan va cho'chitib etilgan edi. Hatto payg'ambar va mo'minlar Allohning bizga va'da qilgan yordami qachon keladi degan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindir. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Ey Muhammed, sendin mallarını qandaq sarf qilsa bo'ladiganligini so'raydi. Aytqinki, mol mulkinglardan nemini sarf qilmanglar, uni ota-onanglarga, xish aqrabolaringlarga, miskinlarga va ibn sabillarga sarf qilsanglar bo'ladi. Yaxshilikdan nemini qilmanglar, Alloh uni bilib turadi. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Sizlarga jihad farz qilindi. Halbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliginglar mumkin. Ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin. Ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nemining foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga oldiranglar. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ey Muhammed, ular senden haram kılıngan ayda uruş kılışqa bolamdı deb so'raydi. Aytqinki, bu ayda uruş qilish cho'ng gunohdir. Allohning yo'lidan to'sish, Allohga kufrlik qilish, Masjidi Haramda ibodat qilishdan to'sish va Masjidi Haramdan aholini haydab chiqarish Allohning dargohida texmi cho'ng gunohdir. Fitna, ya'ni mo'minlarga ziyondoshlik qilish odam o'ldirishdan qattiq gunohdir. Ular, ya'ni kuffarlar qo'lidan kelsala sizlarni dininglardan qaytirib etganga qadar sizlar bilan davomli urushidi. Sizlardan kimki o'z dinidan qaytib kofir peti o'lsa, uning amallari dunyo va oxiratda bekor bo'lib ketadi. Bundoq odamlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Şübhisizki iman etqanlar, hicret qilganlar ve Allah'ның yolida jihad qilganlar, ana shundaq kishilar Allah'ның rahmetini ümit qiladi. Allah nahayeti mağfiret qilguchidir. Nahayeti mehribondir. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Ey Muhammed, senden haraq ve qimar to'g'risida so'rashidi. Sen ularga bunun her ikkisi de cho'ng gunoh ve kishilarga ozg'ini moddiy foydami bor. Lekin ulardagi gunoh foydaga qaraganda teximi cho'ng degin. Ular senden nimani sadiqa qilish to'g'riliq so'raydi. Ehtiyojdan ortiqini sadiqa qilinglar degin. Dunyo va oxiratning ishlarini tafakkur qilishinglar uchun Alloh o'z oyatlarini sizlarga shundoq bayon qiladi. Fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khayr wa in tukhalituhum fa ikhwanukum والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Ey Muhammed, ular senden yetimler to'g'riliq so'rashidi. Aytqinki, tarbiyalash, mollarni o'stirib, ularni tuzash yaxshidir. Ular bilan ularga foydaliq bo'lgan ravishda orlashib yashasanglar, u chaqda, ya'ni ularga qarindoshlarcha muomala qilinglar. Ular sizlarning diniy qarindoshlaringlardir. Alloh yetimlarning ishlarini buzg'uchi va tuziguchini bilib turdi. Agar Alloh xolisa, sizlarni qiyin ishga taklif qilish bilan cho'qim jafoga salatdi. Alloh haqiqatan g'olibdir. Hikmet bilen iş kılgıcıdır. وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Ey musulmonlar, mushrik ayollar iymon etmig'icha ularni nikohinglarga olmanglar. Hur mushrik ayol o'sin jamoli va meli bilan sizlarni mabtun qilgan taqdirdimi? Mo'min dedak albatta uningdan ortiqdir. Mushrik erlar iymon etmig'icha mo'min ayollarni ularga yotliq qilmanglar. Hur mushrik er sizlarni mabtun qilgan taqdirdimi? Mo'min qul albatta uningdan ortiqdir. Ani shular, ya'ni mushrik er va ayollar sizlarni do'zaxga chaqiradi. Allah o'z irodasi bo'yicha sizlarni jannatga, mag'firatga chaqiradi. Kishilar pand nasihat olsun deb Allah ularga o'z oyatlarini bayon qiladi. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Ey Muhammed, ular senden hayz to'g'riliq, ya'ni hayzdor ayol bilan jinsiy aloqa qilishning durustligi yoki durust emasligi to'g'riliq so'raydi. Aytqinki, hayz ziyonliqdir. Ya'ni hayz mazgilida jinsiy aloqa qilish er-xotin har ikkisiga ziyonliqdir. Hayz mazgilida ayollaringlardan neri turinglar. Hayzdan pok bo'lguncha ularga yaqinchilik qilmanglar. Pok bo'lganda ularga Allah buyurgan joydan yaqinchilik qilinglar. Allah haqiqatan tavba qilguvchilarni do'st tutadi. Haromdan va nijosatdan pok bo'lguvchilarni haqiqatan do'st tutadi. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Ayollarınlar sizler üçün xuddi ekin zarlıqdır. Yani nəsil teriydiğen joydur. Ekin zarlıqınlarga xalığan rəvişdi kelinglar. Özünlər üçün oldin ala yaxşı əməl tayyorlanglar. Gunohdan cheklanish bilan Allohdan qo'rqinglar. Bilinglar ki, sizlar Allohga muloqot bo'lasizlar. Mo'minlarga jannat bilan xush xabar bergin. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Yaxşılıq qilmaslikqa, taqvodor bo'lmaslikqa va kishilarni aplashtirmaslikka qasam qilish shakli bilan ularni qilishqa Allohni to'salg'u qilmanglar. Ya'ni Alloh bilan qasam qilishni yaxshi ishlarni qilmaslikning sababi qilmanglar. Alloh so'zlaringlarni anglab turg'uchidir. Ahvolinglarni bilib turg'uchidir. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Maqsadsiz ishgan qasiminglar uchun Alloh sizlarni jazoga tortmaydi. Qasddan ishgan qasiminglar uchun Alloh sizlarni jazoga tortadi. Alloh mag'firat qilg'uchidir. Halimdir, ya'ni bandilarini jazolashga oldirab ketmaydi. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Ayollarga yaqinchilik qilmaslikqa qasam ichgan kishilar 4 oy kutadi. Agar ular bu muddat ichida ayollarga yaqinchilik qilishga qaytsa, ayollarga yomonlik qilgan gunohini Alloh haqiqatan mag'firat qilguchidir. Alloh nihoyat mehribondir. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Agar ular taloq qilish niyatiga kelsa, Alloh haqiqatan ularning so'zlarini anglab turguchidir. Niyatlarini bilib turguchidir. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 3 قُرُوءٍ ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Talaq qilingan ayollar 3 hayz o'tguncha iddat tutadi. Agar ular Allohga oxirat kuniga ishonidikan, bachidonlaridagi Alloh yaratgan narsani, ya'ni balini yoki hayzni yoshirishi durust emas. Ularning erlari agar aplashib kelishni xolisa, shu muddat ichida ularni qaytirib kelishga boshqalarga qaraganda eng haqliqdir. Ayollari ustida erlarning haqlari bo'lganidek, erlari ustida ayollarning mu haqlari bor. Ya'ni ayollar muvofiq darajada huquqdan bahramand bo'lishi kerak. Muvofiq darajada majburiyatni o'tishi kerak. Ayollarga mahri berish va ularning turmushini qamdash majburiyatlari erlarga yuklanganlikdan erlar ayollardan bir daraja ortiqlikka ega. Alloh g'olibdir. Hikmat bilan ish qilguchidir. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Qayta yarışqı bo'ladigan taloq 2 qitimdir. Uningdan keyin xotinini chiroyliqcha tutish yoki yaxshilik bilan, ya'ni zulm qilmay, yomon gapini qilmay, kishilarni uningdan yiroqlashtirmay qo'yib etishi lozim. Allohning belgilamalariga rioya qilmaslik xavfi, ya'ni yaxshi o'talmaslik. Alloh belgilagan er-xotinlik huquqlariga rioya qilolmaslik xavfi bo'lmasa, o'zinglarning ayollaringlarga mahri uchun bergan mol-mulkdan hech qanday narsani qaytirib olish durust bo'lmaydi. Agar sizlar ular, ya'ni ayolning Allohning belgilamalariga rioya qilolmasligidan qo'rqsanglar, xotinning taloq xetini elish maqsadida mol berganligi uchun u ikkisiga, ya'ni xotinga gunoh bo'lmaydi. Ana shular Allohning belgilamalaridir. Uningga xiloflik qilmanglar. Allohning belgilamalariga xiloflik qilguvchilar zolimlardir. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا
إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Agar uni, ya'ni xotinini 3 qaytim taloq qilsa, xotin boshqa erga tegmigicha uningga durust bo'lmaydi. Keyingi uni taloq qilgandan keyin iddetini to'shqizib, burunqa bilan qayta yarashsa, ularga hech gunoh bo'lmaydi. Agar ular Allohning belgilamalariga rioya qila oladiganligini, ya'ni qayta yarashgandan keyin yaxshi o'talaydiganligini tasavvur qilsa, bu Allohning belgilamalaridirki, Allah uni biladigan, ya'ni ishning oqibatiga fahmi yetadigan qavm uchun bayon qiladi. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Sizlar ayollarni talaq qilgan bo'lsanglar, ularning iddeti to'shay deb qolgan bo'lsa, ular bilan chiroyliqcha yarashib, ularni nikohinglarda tutinglar yoki ularni yaxshilik bilan qo'yib etinglar. Zulm qilish maqsadida ziyon yetkazib, ularni tutib olmanglar. Kimki shunda qiladi ekan, ya'ni kimki chiroyliqcha uy tutish niyati bilan emas, balki iddetini uzartib zulm qilish niyatida xotini bilan yarashadi ekan, o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Allohning oyatlarini kulki qilib olmanglar. Ya'ni Allohning ahkomlarini xiloflik qilish yo'li bilan masxira qilmanglar. Allohning sizlarga bergan ne'matini va sizlarga vaz nasihat qilish uchun nozil qilgan kitobni, hikmatini, ya'ni kitobidagi ahkomlarni yod etinglar. Allohga taqvodorlik qilinglar. Bilinglarki, Alloh har narsani bilguchidir. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكُمْ أَزْكَى لَكُمْ وَأَطْهَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Agar sizlar ayollarni taloq qilgan bo'lib, ularning iddeti to'shqan va qoida bo'yicha tagmoqchi bo'lgan eri bilan tutishgan bo'lsa, ularni nikohlanishdan to'smanglar. Buning bilan ishinglardan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlarga nasihat qilinadi. Bu, ya'ni vaz nasihat elish, Allohning amrlarini tutish sizlar uchun eng foydalidir va eng pokdir. Shariat ahkomlaridan sizlarga nimalar eng foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا لَا تُضَارَّ وَالِدَةٌ بِوَلَدِهَا وَلَا مَوْلُودٌ لَهُ بِوَلَدِهِ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا
وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Analar balalarını emitiş müddetinde toluq emitmekçi bolsa, toluq 2 yıl emitişi lazım. Atalar analarını qaida boyunca yemek içmek ve kiyim-kechak bilan ta'minlab turishi kerak. Kishi faqat qo'lidan keladigan ish qila taklif qilinadi. Onani balasi sabablik ziyon tortqizmaslik. Otani balasi sabablik ziyon tortqizmaslik lozim. Agar oti o'lib ketsa, uning varisi otiga o'xshash mas'uliyatni, ya'ni ona bo'lg'uchiga nafiqa berish va uning haqlariga rioya qilish qatorliqlarni o'z ustiga elishi kerak. Agar ota-ona kengishib, balani 2 yil to'shmasdilla ayirib etmoqchi bo'lsa, ularga hech bir gunoh bo'lmaydi. Agar balalaringlarni enik onalarga emitmoqchi bo'lsanglar, qoida bo'yicha ularning haqqini bersanglarla, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Allohdan, ya'ni Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan qo'rqinglar. Bilinglarki, Alloh sizlarning qilgan amalinglarni ko'rib turg'uchidir. وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 4 أشهر وعشرا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. İşçilarda özü vafot bo'lib, ayollari qilib qolgan kishilar bo'lsa, ayollari 4 oy 10 kun iddat tutishi lozim. Iddati to'shqandan keyin o'zlari to'g'riliq qoida bo'yicha ish qilsa, sizlarga, ya'ni shu ayollarga igidorchilik qilguvchilarga hech gunoh bo'lmaydi. Alloh sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. İddeti toşmagan ayollarga ularni alıdığanlıqınlarni fırtıp ötsanglar yoki buni dilinglarda yoşirin tutsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ularga eg'iz ochadiganliqinglar Allohga ma'lumdir. Lekin ular bilan yoşirin va'dalashib qo'ymanglar. Faqat oshkora aytilsa, kishi xijil bo'lmaydigan muvofiq so'zni qilsanglar bo'ladi. Iddeti to'shmag'icha ularni nikohinglarga elishqa bel bog'lamanglar. Bilinglarki, Alloh dilinglardikini bilib turadi. Uningdan, ya'ni Allohning amriga xiloflik qilib jazolanishdan hazar qilinglar. Bilinglarki, Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Allohdan qo'rqib, gunohdan cheklanganlarga halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Agar sizlar ayollaringlarga yaqinchilik qilmay yoki
mahri tayinlamay turib, ularni taloq qilsanglar, ya'ni nikohinglarga olgan ayol bilan bir yerda bo'lmagan yoki mahrini muayyanlashtirmagan sharoitda uni qo'yvatsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Lekin uningga mut'a, ya'ni belgilik miqdorda pul mol berishinglar kerak. Ularga narsa beringlar. Boy o'z holiga yarasha, kambag'almi o'z holiga yarasha qoida bo'yicha bersin. Bu yaxshi odamlarning o'tashga tegishli majburiyatidir. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Agar sizlar ularga yaqinchilik qilishdan ilgari va mahri tayinlanib bo'lgandan keyin taloq qilsanglar, tayinlangan mahrining yarmini beringlar. Ammo ayollar o'tinsa, ya'ni mahridan voz kechib butunlay olmasa yoki nikohning tugini o'z ilkida bo'lgan erlar o'tinsa, ya'ni tayinlangan mahrining hammasini bersa, shu bo'yicha bir taraf qilish lozim. Sizlar o'tinsanglar, o'tingan odam taqvodorlikqa eng yaqindir. O'zaro ihson qilishni unutmanglar. Alloh haqiqatan qilgan amalinglarni ko'rib turg'uchidir. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. 5 namozni bo'libmi namoz degarni davomlashtiringlar. Ya'ni bütün shartlari bilan vaqtida to'liq ado qilinglar. Allohning huzurida, ya'ni namozda itoatmanlik bilan turinglar. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Qo'rqinchda qolganinglarda piyoda yoki uloqliq ketib berib namoz o'qinglar. Amallik topqininglarda Allohning sizlarga o'rgatgani bo'yicha Allohni yod etinglar. Ya'ni qo'rqinch tugaganda Alloh namozni qandoq o'tashga amr qilgan bo'lsa, to'liq arkonlar bilan shundoq o'tanglar. وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ مَتَاعًا إِلَى الْحَوْلِ غَيْرَ إِخْرَاجٍ فَإِنْ خَرَجْنَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ مِنْ مَعْرُوفٍ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Sizlarning ishinglarda o'zi vafot bo'lib, ayoli qilib qoladiganlar, ularning, ya'ni ayollarining bir yilgacha yemak-ichmak, kiyim-kechak bilan ta'minlanishini, uyidan haydab chiqarilmasligini vasiyat qilsin. Agar ayollari o'zlari chiqib ketsa, ularning o'zlari to'g'risida qilgan qoidalik ishlari uchun sizlarga, ya'ni meyitning egilariga hech gunoh bo'lmaydi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. Taloq qilingan ayollarga qoida bo'yicha nafiqa berish lozim. U taqvodorlarning o'tashga tegishli majburiyatidir. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh o'z ahkomlarini ko'rsatib beradigan oyatlarini sizlarga mushundoq bayon qiladi. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Özleri minglarca turuqluq, ölümdün qorqup, yurtlardan qechib chiqqan kishilardan xabaring yo'qmi? Allah ularni o'linglar dedi. Ular o'ldi. Ondan keyin Allah ularni tirildirdi. Allah insonlarga haqiqatan marhamatlikdir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi Allohning ne'matiga shukr qilmaydi. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Allah'ның yolida jihad qılыңlar. Bilinglar ki Allah haqiqatan sözüңlarni anlap turğucudur. Niyetinglarni, ahvalinglarni bilip turğucudur. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Kimki Allah'a qarzi hasana berdikan, yani Allah'ның yolida pul melini xushallik bilan sarf qiladikan, Allah uningga necha hassa, yani 10 hassidan 700 hassigacha ko'p qaytiradi. Allah sinash uchun ba'zi kishilarning rizqini tor qiladi, ba'zi kishilarning rizqini keng qiladi. Qiyomat kuni Allohning dargohiga qaytirilasizlar. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Sana Musa vafotidan keyin İsrail avlodidan bo'lgan bir jamoaning xabari yetmadimi? Ular o'z vaqtida o'zlarining payg'ambariga bizga podshoh tiklab bergin. Uning bilan dushmanlarga qarshi Allohning yo'lida jihad qilayli deyishdi. Payg'ambar, sizlarga jihad farz qilinsa, jihad qilmay qolarsizlarmi? dedi. Ular yurtlarimizdan haydab chiqarilgan va o'g'illarimizdan judo qilingan tursak, qandoqmi Allohning yo'lida jihad qilmayli dedi. Ularga jihad farz qilingan chaqda ozg'inisidan boshqa hammasi jihaddan bosh tortdi. Allah zolimlarni obdan bilguchidir. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Payg'ambari ularga Allah haqiqatan sizlarga Talutni podshoh qilib avatdi dedi. Ular payg'ambariga e'tiroz bildirib, u qandoqmi bizga podshoh bo'ladi? Aramizda podshoh avlodlari bo'lganlikdan podshohlikqa biz uningdan haqliqmiz. Uning ustiga uning mol mulki ko'p bo'lmagan tursa dedi. Payg'ambar, Allah haqiqatan sizlarga podshoh qilishga uni ixtiyor qildi. Uning ilmini ziyoda va badanini qobil qildi. Allah saltanatni xohlagan odamga beradi.
Allohning fazli kengdir. Uningga kimning loyiq bo'ladiganligini obdan biladi dedi. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Ularga payg'ambari aytdiki, uning podshohligining alomati shuki, sizlarga bir sanduq keladi. Uningda Rabbinglar tarafidan sizlarni taskin topqizadigan narsa va Musoning, Harunning tavalari qoldirib ketgan narsalar, ya'ni Musoning hossisi, kiyimi va Tavrot yozilgan ba'zi taxtalar qochilangan bo'ladi. Uni farishtalar ko'tarib keladi. Agar Allohga va oxirat kuniga ishonadigan bo'lsanglar, buningda, ya'ni tabutning nozil bo'lishida Allohning Talutni sizlarga podshohlikka tanlaganligiga albatta sizlar uchun ro'shan alomat bor. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Talut askarlari bilan Baytul Muqaddasdan ayrilgan chaqda Allah sizlarni bir daryo bilan sinoydi. Kimki uningdan ichdigan, u menga tava emas. Kimki daryo suyini tetimaydigan, u haqiqatan menga tavadir. Uningdan ussuzlikni bir oz besish uchun ishgan odam buyruqqa xiloflik qilgan bo'lmaydi dedi. Ularning ichidagi ozg'ini kishidan boshqa hammasi uningdan ishdi. Talut va uningga iymon etgan kishilar daryodan o'tgan chog'da dushmanning ko'pligini ko'rib, qo'rqinchga tushib, ularning bir firqasi bugun biz Jalut va uning askarlari bilan urushishga taqat keltirolmaymiz dedi. Talutning tavalaridan Allohga muloqot bo'lishga e'tiqod qiladiganlar Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamlik ko'rsatkuchilar bilan billadir. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ular Jalut va uning askarlari bilan uchrashgan chaqda Parvardigorimiz qalbimizni chidamliqlik bilan to'ldirgin, qadamlarimizni urush maydonida sabotlik qilgin, kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin dedi. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس
النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَّفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. Müminler Allah'ның iradesi bilen kafirlarni mağlup kıldı. Davud Calutni öldürdü. Allah Davud'a saltanatni, hikmetni, yani peygamberlikni berdi. Onunğa xalıgan narsalarini, yani faydalık ilimlerini bildirdi. Allah insanlarning ba'zisini ba'zisi bilan mudofiya qilib turmasa, yani kuchlik tajovuzchiga uningdanmi kuchlik bo'lgan birisini oprida qilmasa edi, yer yuzi albatta fasodga aylanatdi, ya'ni xaroblikka yuzlanatdi. Lekin Alloh yomonlikni ustunlikka ega qilmaslik bilan butun jahon ahliga marhamat qilguchidir. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. Bu Allah'ның ayetleridir ki, onu biz sana doğru ravishda o'qib beramiz. Ey Muhammed, sen elbette Allah'ның davetini yetkizish uchun avatilgan payg'ambarlarning birisan. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِّنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَلَكِنِ اخْتَلَفُوا فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ وَمِنْهُمْ مَنْ كَفَرَ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Yani şu peygamberlerinin bazısını bazısından üstün kıldık. Allah ularının bazısı, yani Musa aleyhisselam bilen sözleşti ve bazısının, yani Muhammed aleyhisselamның derecesini yukarı götürdü. Meryem oğlu İsa'ga ölüklerini tirildirish, gacılarını, beres kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, yani Cibril aleyhisselam bilan kuchlantirdik. Agar Allah xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga o'xshash dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Allah xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Allah xolığını qiladi. Ya eyyuhellezina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة وَالْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ey müminler! Soğudu setik, dostluk ve Allah'ның iznisiz şapaat bolmaydigan günü, yani kıyamet günü yetip geliştin burun, sizlerge biz rızık kılıp bergen mal mülüklerden yaxşılık yollarına sarf kılınlar. Küfrani nimet kılgıçılar, özlerge zulüm kılgıçılardır. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum la ta'khuduhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bir Allah'tan başka hiç ilah yoktur.
Allah hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. U mügidab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zemindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, kaynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga ig'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimki tag'ut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etdi ekan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah müminlərinin egisidir. Onlarını küfrünün zulmetidən imanın yoruqlıqığı çıxırdı. Kapırlarının egisi şeytandır. Onlarını imanın yoruqlıqıdan gumrahlıqның qaranğılıqığı çıxırdı. Әні şular əhli dozaqdır. Ular dozaqda məngü qalğuculardır. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan. Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tiriltiralaydi, tirikni o'ltiralaydi dedi. U, menmu o'likni tiriltiralayman, tirikni o'ltiralayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq pokit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Yoki sen tam o'gzilari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmidingmi? U ajablanib, Alloh bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildirar dedi. Alloh uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Alloh farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. U bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Alloh aytdi: "Undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinga qarag'in ki buzilmagan. Eshkinga qarag'in ki uning so'ngaklari chirib ketgan. Sana yuqoriqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'ngaklarga qarag'in ki uni qandoq qurashtiramiz. Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqoriqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Öz vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirdiganligingni menga ko'rsatgin dedi. Alloh, o'liklarni tirildiroladiganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim, lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Alloh aytdi: qushdan 4ni olgin. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parçalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirgin. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'ligini qo'ygin. Ondan ularni chaqirgin. Sening oldinga ular chopsan keladi. Bilginki, Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah'ның yolida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Har boshqida 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Alloh xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Alloh mol sarf qilguvchining niyatini bilgichidir. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Pul melini Allah yolida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va
xayr saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. Yaxshi so'z va kechirish keyin aziyat yetkazadigan sadiqadan afzaldir. Alloh bandalarning sadiqasidan behojatdir. Halimdir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Ey müminler, pul melini kişilerge körüstüş üçün sarf kılıdığan, Allah'a ve ahiret kuniga iman keltirmaydigan kişinin kılgan amelini bekar kılıp etkeniga o'xshash, bergen sadiqanlarni minnet kılış ve aziyet yetkizish bilen bekar kılıp etmanglar. Bunda pul melini başkalarga körüstüş üçün sarf kılıdığan odam, xuddi ustiga to'pichang qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yo'yilib burunqidek bo'lib qolgan seliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Alloh kofir qavmini hidoyat qilmaydi. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Mallarını Allah'ın razılıkını tilash ve nefsilerini sadiqi ihsanga odatlantirish yuzasidan sarf qiladiganlar egizdikka joylashgan qattiq yomg'irdan bahramand bo'lsa mevasi 2 hassi ko'p bo'ladigan, qattiq yomg'irdan bahramand bo'lmasa shabnam bilanmi qonadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa ko'pga yarasha, oz bo'lsa ozga yarasha beradi. Alloh qilgan amalinglarni ko'rib turg'uchidir. أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Aranlarda kimmi yaqtırsın ki, onun xormalık, üzümlük, astıdın eriqlar eqib turadigan, meyvelerinin hamma xillari bo'lgan bir beği bolsun. Onun özü qerib qalgan, balıları uşaq bolup, bu bağ o't elib kelgan bir qari bo'ronda ko'yib ketsin. Sizlarning o'ylanishinglar uchun Alloh sizlarga
oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul melini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turuqliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Ey müminler! Sizler erişken narsalarning ve biz sizlerge ziminden çıkırıp bergen narsalar, yani açlıklar, meyvelerinin yaxşılardan sadiqi qılinglar. Özünglarmı faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan behojatdir, hamdiga loyiqdir. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Şeytan sizlarni pekirlikten korkutudu. Yaman işlarga, yani bexillikka, zakat bermeslikki buyuruydu. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazlini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Hikmetni, yani yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandisiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. Nemini xayri ehson qilmanglar yoki Allohning yo'lida nemini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turdi. Zolimlar, ya'ni zakatni man'i qilg'uvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilg'uvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kafforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Ey Muhammed, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nemini xayri ehson qilmanglar, u
o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayri ehson qilasizlar. Ya'ni xayri ehsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nemini xayri ehson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amalinglarning savobi kemaytilmaydi. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Özünü Allah yoluga atıgan, tirikçilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayri ehson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilamaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga choplashib elib tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nemini xayri ehson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mallarını keç gündüz, yani hamma vaqt yoshirun ve oshkori yo'sinda xayri ehson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Cazana o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlaridan jin chepilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash. Jazona nemishqa harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonliq bo'lganligi uchun harom qildi. Kimki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazona man'i qilingandan keyin uningdan yonsa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Allah jazonining barakatini o'chirib etadi. Sadiqining barakatini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanag'uvchi gunohkorni do'st tutmaydi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularda oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. İman etgan kishilar, haqiqiy mo'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmisida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Agar undaq qilsanglar, bilinglarki Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi. Boshqalarni ziyon tortqizmaysizlar. O'zinglarmi ziyon tortmaysizlar. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'ucha kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzni uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد
وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ey müminler, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Alloh uningga bildirgandek to'g'rilik bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozadigan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsadan hech nimani kemaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bakmi qeri bo'lsa, yoki gap qilolmasligi, gochiligi, kekashligi tufaylidan o'zi aytib berolmasa, uning ishlarini boshqaruvchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan 1 er, 2 ayolni guvohlikka taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga oladi. Guvohchilar guvohlikka chaqirilgan vaqtida guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlig'idir. Gumonlanmasliginglarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lma-qo'l sodada hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'z ara soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Futikchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahyisiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Alloh sizlarga o'rgatadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni beradi. Alloh hamma narsani bilguchidir. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَّقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُم بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yozalaydigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'yadigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Oranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzni deyishgan vaqtida qaytirsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Alloh qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Osmonlardagi, zemindagi shay'lar egidorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin,
Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkora qilinglar, mayli yoshiringlar. Uning uchun Alloh sizlardan hisob oladi. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh hamma narsaga qodirdir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mo'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxir yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah hech kimni taqati yetmaydigan ishqa taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosimi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz. Agar biz unutsak yoki xatolassak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amringni to'liq o'rinlay olmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirkilarga yukliginingga o'xshash, bizga eg'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Qur'on Karim abdi tali